Insonlarning kundalik ehtiyoji orasida tabiiy gazga bo'lgan talab yuqori o'rinlarda turadi. Bu tabiat ne'matining aholi xonadonlariga uzluksiz yetib borishi fuqarolarning farovon hayot kechirishiga xizmat qiladi. Shunday ekan, qishning sovuq kunlari ham aholi xonadonlari va tadbirkorlik subyektlariga ana shu ne'matning uzluksiz yetib borishi uchun tayyorgarlik ishlarini hozirdanoq ko'rish muhim masaladir. Davlatimiz rahbari ishtirokida bo'lib o'tgan videoselektorda ham energiya resurslari, xususan aholi hamda iqtisodiyot tarmoqlarini tabiiy va suyultirilgan gaz bilan uzluksiz ta'minlash, sohada kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlarini tez orada yakunlash bo'yicha ustuvor vazifalar belgilab berildi. Shundan kelib chiqqan holda Navoiy viloyatida ham ijtimoiy soha obyektlarini kuz-qish mavsumida barqaror ishlashga tayyorlash bo'yicha e'tiborga molik ishlar bajarilmoqda. Navoiy viloyatimizda 172 mingdan ziyod aholi iste'molchilarimiz mavjud bo'lib, biz Hudud gaz Navoiy gaz ta'minot filial jamoasi bir maromda tabiiy gaz yetkazib berish xizmat qilib kelmoqdamiz. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish yuzasidan biz shu yil dastur manzilli dasturlarimizga 13 kilometr gaz tarmoqlarini rekonstruksiya va mukammal ta'mirlash rejalari kiritganmiz. Bundan tashqari 17 ta gaz taqsimlash punktlarini mukammal ta'mirlash va yangisiga almashtirish rejaga kiritganmiz. Hozirda bu borada ishlarimiz davom etyapti. Hozir 4,5 kilometrga yaqin gaz quvurlarimizni yangisiga almashtirdik. 5 dona yangi gaz taqsimlash punktlarini o'rnatib, ishlarimiz hozirda davom etyapti. Tabiiy gaz yo'nalishi bo'yicha kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish yuzasidan Navoiy viloyati bo'yicha 20 dan ortiq brigadalar tashkil qilganmiz. Har shu 20 dan ortiq brigadalarimizga maxsus texnikalar, kerakli asbob-anjomlar bilan ta'minlanib, o'sha aholi iste'molchilarimizga bir maromda tabiiy gaz yetkazib berish va tabiiy gaz ta'minotini yaxshilash borasida ishlarni boshlab yuborganmiz. Iste'molchilarimizga nostandart ma'nan eskirgan gaz jihozlarini o'rniga zamonaviy energiya tejamkor uskunalar o'rnatish, foydali tomonlardan targ'ib-tashviq ishlari olib boryapmiz. Bundan tashqari hozir mana 14 mingga yaqin energiya tejamkor jihozlar o'rnatganmiz. Iste'molchilarimizga energiya tejamkor tumanga aylantirish bo'yicha ishlar Novbahor tumanida davom ettirilyapti. Darvoqa Zangor olov deya ta'rif beriluvchi tabiiy gazning quvurdan muntazam oqib turishi qishning sovuq kunlarida kishi joniga oro kiradi. Shu maqsadda Navoiy viloyati markazi Navoiy shahrida ham ushbu ne'matning aholiga barqaror yetib borishini ta'minlash borasida muayyan ishlar qilinmoqda. Qariyb 54 mingga yaqin aholi iste'molchilariga xizmat ko'rsatib kelinayotgan bo'lib, ushbu aholi iste'molchilariga 563 kilometr gaz quvurlari orqali tabiiy gaz yetkazib berilmoqda. 1 kilometr 159 mm yuqori bosimli gaz quvurini rekonstruksiya qilish rejalashtirilgan bo'lib, amalda qariyb 50% ishlar bugungi kunda yakunlandi. Navoiy shahri hududidagi 205 dona gaz taqsimlash qurilmalarini texnik taftishdan o'tkazish rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunda 141 dona rejaga nisbatan 68% da amalda ishlar bajarildi. Bundan tashqari yer osti gaz quvurlaridan gaz sizib chiqish holatlarini aniqlash, qishki mavsumda aholiga betalafot tabiiy gaz bilan ta'minlash maqsadida pribor usuli bilan tekshirish ishlari rejalashtirilgan bo'lib, ushbu ishlarimiz ham qariyb 50%da amalda bajarildi. Navoiy shahar gaz ta'minot bo'limi tomonidan aholini bir maromda tabiiy gaz bilan ta'minlash maqsadida har bir yo'nalishlar va har bir bajarilishi kerak bo'lgan ishlar mahalla kesimlarida, guzarlar, ko'chalar kesimlarida rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunda barcha turdagi ishlarimiz jadallik bilan amalga oshirilib kelinmoqda. Bundan tashqari aholining kayfiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan Navoiy shahri hududidagi tartibsiz gaz quvurlari estetik jihatdan tartibga solinib, shaharsozlik normalariga moslashtirilgan holda ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Shaharda gaz quvurlari va gaz taqsimlash punktlarini mukammal ta'mirlash, ularni rekonstruksiya qilish va boshqalar soha xodimlari tomonidan sifatli hamda o'z vaqtida bajarilishi belgilab olingan. O'zbekiston mahallasida birinchi sonli gaz taqsimlash qurilmasi bugungi kunga 1220 ta xonadonga xizmat ko'rsatadi. Ushbu gaz taqsimlash qurilmamiz 2024-2025 kuz-qish mavsumiga reja asosida tashkillashtirilib, rejim sozlash ishlari to'liq bajarildi. Bugungi kunga soz holatga keltirildi. Grafik rejalarimiz bor. Qolgan gaz taqsimlash qurilmalarini ham bosqichma-bosqich, etapma-etap biz o'sha to'liq revizya qilib, taftish ishlarini olib boryapmiz. Ishimiz davom ettiryapmiz, albatta.
Ayni vaqtda gaz idorasi xodimlari tomonidan dasturga kiritilgan hududlarda yangi quvurlar tortish, yakka va ko'p qavatli uylardagi gaz qurilmalari va quvurlarni ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Xususan, ayni yo'nalishda Karmana tumanida ham qizg'in mehnat jarayoniga guvoh bo'lasiz. Joriy yil kuzgi qishki mavsumda tumandagi gaz taqsimlash punktlarida taftish o'tkazilishi belgilangan. Bundan tashqari yer osti gaz quvurlarining holati pribor usuli bilan tekshiriladi. Bosim ostida zichlikka sinash va havo bosimi yordamida tozalash ishlari amalga oshirilmoqda. Shu bilan birgalikda yo'l chetidagi tartibsiz gaz quvurlarining holati estetik jihatdan tartibga keltirilyapti. Bu boradagi amal ishlar Alisher Navoiy mahallasi hududida o'z yakuniga yetay deb qoldi. Aytish kerakki, bu kabi tadbirlar iste'molchilarni tabiiy gaz bilan sifatli va uzluksiz ta'minlashga yo'naltirilganligi bilan ahamiyatlidir.